Ukajon, shularni qarzga yozib qo'ying, iltimos. Yana qarzgami kenaya? To'g'risi men ham bu yerda oddiy ishchiman. Xo'jayindan gap eshitaman. Xo'jayinim hali oylik olmagandilar. Jo'natishlari bilan darrov olib chiqib berardim. Bilasiz-ku, musofirdalar. Ukangizni ham topishi yaxshi-ku. Ukangizdan so'rab ko'ring. Endi hammani o'zini ro'zg'ori bor, ukajon. Sizdan iltimos. Abdulla bilan dadamga aytib yurmang. Ishondim sizga. Pul jo'natishlari bilan berib ketaman. Xo'p, kenaya. Rahmat. Sardor. Assalomu alaykum doda. Va alaykum assalom. Qizimga qancha qarzi bor? Yo'q, qarzi yo'q. Aldama, hammasini eshitdim. Qani, hisobla. Ha, o'g'lim. Dada, keling. Qalay, zo'rmi? Ha, zo'r. Kimga bu? Ishxonamiz xo'jayiniga. Texnikalarni ham zo'rdan oldim. Endi shunaqa tez-tez yo'qlab turmasa bo'lmaydi. Opang Dildoradan ham xabar olib turibsanmi? Opa nima kamchiligingiz bor deb so'radi. O'tgan oy aytdingiz-ku. 4 ta non ko'tarib 10-15 minut gaplashib keldim. Endi kamchiligi bo'lsa eriq beradi-da. 4 ta non degan. Sen boshlig'ingga narsa tashishdan bo'shamaysan. Ishdan bo'shatib yubormasin deb paxta qo'yib yuribsan. Opangning 3 ta bolasi borligini. Eri musofirdaligi esingga kelmaydi. Yana uyalmasdan. Bir oy oldin 4 ta non olib borganingni gapirasan. Endi boshliqqa tez-tez narsa olib borsam, lavozimim tezroq ko'tariladi, dada. Sen qorni to'q odamni to'ydirib yuribsan. Agar opangdan xabar olsang, mansabingni bilmadim-u, lekin martabang oshadi. Dada, meni ham o'zimga yarasha tashvishlarim bor. Ishxonamda o'rnimga ko'z tikib turganlar qancha. Yana xudo urib ishdan bo'shatib yubormasin. Ey bola, bir narsani yaxshi bilib ol. Xudo ursa, boshlig'ingga paxta qo'ymaganing uchun emas, opangdan xabar olmaganing uchun uradi. Opang bir oydan beri do'kondan qarzga narsa olib yeyapti. Sen ahmoq bo'lsa, lavozimni o'ylayapsan. Tog'ajon mazza ekan. Rahmat. Osh bo'lsin, qizim. Nima qilarding shuncha ovora bo'lib, ukajon? Hamma narsamiz bor edi. Kecha pochchang ham pul jo'natgandilar. Hammasidan xabarim bor. Do'kondagi qarzlaringizni dadam to'lab qo'yibdilar. Shu paytgacha xabar olmaganim uchun meni kechiring. Bundan keyin har doim yoningizda bo'laman. Nima kamchiligingiz bo'lsa faqat tortmang, opajon, iltimos. Boringga shukr, uka. Qarang, siz yaxshi ko'radigan Nasiba ona norinlaridan olib keldim. Menga solmadingiz-ku? Gap bilan bo'lib, hayolimdan ko'tarilibdi. Hozir solib beraman-ki. O'zingning ishlaring yaxshimi? Kelin yaxshimi? Rahmat.